ekan. Qadim zamonda bir kambag'al dehqon yashagan ekan. Uning 2 qizi bor ekan. Biri o'z qizi Qimmat, biri esa marhum xotinidan qolgan qizi Zumrad. Zumrad xursand ohangda: Ish qilsam ham mayli, faqat hamma baxtli bo'lsa bas. Shu payt o'gay ona kirib keladi. O'gay ona qattiq ovozda: Zumrad, nega hali suv olib kelmading? Tezroq bor, Qimmat esa dam oladi. Qimmat erka ohangda: Ona, men charchadim. Issiqda ishlay olmayman. O'gay ona: To'g'ri qizim, sen dam ol, hamma ishni Zumrad qiladi. Zumrad boshini egib chelakni olib ketib chiqib ketdi. Ota kiradi. Biroz Axir Zumrad ham bola-yu, nega unga buncha og'ir ish berasan? o'gay ona jahli chiqib: Agar yoqmasa o'zing qil, bu uyda meni aytganim bo'ladi. Ota indamay qoladi. Yorug'lik pasayadi. Shunday qilib bechora Zumrad kun bo'yi mehnat qilar, lekin hech kimdan mehr ko'rmas ekan. Bir kuni o'gay ona Zumradni uzoq o'rmonga jo'natishni maqsadi undan qutulish edi. O'gay ona: O'rmondan o'tin terib kel, tez qaytmasang uyga kiritmayman. O'rmon ichida Zumrad adashib qoladi. Zumrad xavotir bilan: Yo'limni topolmayapman, lekin yig'lamayman, sabr qilaman. Shu payt kampir keladi. Kampir: Qizim, nega yolg'izsan? Zumrad odob bilan: O'tin tergana kelgandim, yo'ldan adashdim. Agar yordam kerak bo'lsa, ayting. Kampir aslida uni sinamoqchi edi. Kampir kulbasi oldi. Avval hovlimni supur, keyin suv olib kel, keyin non yopishga yordam ber. Zumrad: Xo'p bo'ladi, momo. Zumrad barcha ishni sabr bilan bajardi. Kampir ichida xursand. Juda yaxshi qiz ekansan. Shunda kampir uning mehnati bandligi ko'rib mukofot berishga qaror qildi. Kampir: Qizim, sen sabrli va mehribon ekansan. Men senga sinov berdim, endi mukofotingni ol. Kampir sandiqcha berdi. Zumrad hayron va xursand. Rahmat, momo, men faqat yaxshilik qilgandim. Zumrad uyga qaytgach sandiqni ochsa, ichidan tilla taqinchoqlar va chiroyli liboslar chiqdi. Zumrad uyga bordi. O'gay ona boyliklarini ko'rib ko'zi yondi. O'gay ona: Qimmat, sen ham bor, yana ko'proq boylik olib kel. Qimmat o'rmonga boradi va daraxt yoniga o'tiradi. Kampir: Qizim, menga yordam berasanmi? Ostimi? Oldingizda Qimmat mensimay. o'zing qil, men boylik uchun keldim. Qimmat qo'pol va o'chko'z bo'lgani uchun kampir unga jazoli sandiq berdi. Qimmat uyga qaytib sandiqni ochadi. Qimmat shoshilib: Ochamiz. Sandiq ichidan katta ajdarho chiqadi. O'gay ona qo'rqib: Voydod! Yaxshilik qilgan odam albatta mukofotni olar ekan. Zumrad esa baxtli hayot kechira boshlaydi. Ertakdan hissa shuki, yaxshilik qilgan yaxshilik topadi.